Chingiz Aytmatov 1928-yil tug'ilib, 2008-yil vafot etgan. Mashhur qirg'iz va sovet yozuvchisi, dramaturg, ssenarist va diplomat bo'lib, 1928-yilda Shekir qishlog'ida tug'ilgan. Jamila, Ona yer, Birinchi o'qituvchi, Sariq it, Dengiz qirg'og'i bo'ylab yugurgan, Asrdan ham uzoqroq kun, Lashkar kabi asarlari bilan dunyoga mashhur bo'lgan. Rus va qirg'iz tillarida yozgan. U Lenin va davlat mukofotlari sovrindori, sotsialistik mehnat qahramoni. Aytmatovning asarlari insoniylik miflar va zamonning ijtimoiy muammolarini chuqur tasvirlaydi. Manqurt atamasi uning romani orqali mashhur bo'lgan. Uning otasi To'rakel Aytmatov sovet davlat arbobi bo'lib, 1938-yilda qatag'on qurboni bo'lgan. Urush yillarida qishloq kengashi kotibi, traktorchi yordamchisi bo'lib ishlagan.